assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan ruvshanbekxoniyoz bugun biz sizlar bilan yangi kursni boshlayapmiz bu kursni nomi bo'ladi nima deb o'ylaysizlar natija natija degan kursimiz nima uchun natija chunki biz sizlar bilan har bitta darsda nazariya nazariyadan tashqari amaliyot mashqlarni bajarib albatta natijaga erishishimiz kerak bo'ladi man sizlarga javob beraman agar sizlar mani aytganimni hamma mashqlarni bajaradigan bo'lsanglar albatta natijaga erisha olasizlar hayotinglarda ham biznesda ham sog'likda ham muvaffaqiyatga erisha olasizlar shuning uchun marhamat do'stlar yangi kursga xush kelibsizlar boshlaymiz sizlar bilan demak biz birinchi ishi darsimizni nimadan boshlaymiz qadamma qadam biznesni nimadan boshlash kerak g'oyadanmi talabdanmi qanday biznes boshlash kerak haqida sizlar bilan bu shu darsimizda gaplashamiz ko'pchilik odamlar tanish holat bilan kaliya degan effekt kalii nima degan effekt kali man o'zim shu holatda bo'lganman shuning uchun man sizlar bilan bo'lishyapman eekali bu degani mana faraz qilaylik sizlar ko'chada ketyapsizlar hozir endi o'rganib qolgansizlar ko'pchilik yoshlar bu narsani bilmaydi lekin biz yoshi katta odamlar shu narsalarni ko'rganmiz ko'chalar asfalt emas edi kuzda qishda qor yoqqanda yomg'ir yoqqanda ko'chalarda iz qolardi chuqur iz shu izdan moshina yurib chiqib ketamas edi eshak aravami moshinami poddonlari ham tegib qolardida de? effekkali deganda mana shu iz bo'yicha biz harakat qilamiz hayotimizda sog'ligimiz biznesimiz mana shu iz bo'yicha harakat qilamiz chiqib olmaymiz chiqib ketish mumkin lekin juda judayam qiyin chiqib ketish nimaga unaqa bo'ladi chunki biz o'rganib qolganmiz o'rganib qolganmiz shu iz bo'yicha undan chiqib ketish uchun bizga kattaa katta moshina kerak bo'ladi biz chiqib ketish uchun katta yo'q moshina kerak bo'ladi yoki tank i tortish kerak bo'ladi bu degani sizga ustoz kerak ustoz kerak va sistemani yo'lga qo'yish kerak sistematik deganda har kuni har hafta har oy sistema deganda shu ishlarni bajarib borishinglar kerak lekin ko'pchilik odamlarda buning uchun vaqti yo'q vaqti yo'q o'zi bilan o'zi shug'ullanishga kerakli yoki yaxshilab lavozimga o'tirib shu lavozimda o'tirishga o'tirib analiz qilib bizneslaringlarni ishga tushirishga yoki bitta katta kompaniyani tuzib 10 barobar 100 barobar hozirgi holatinglardan ko'proq daromad olishga va har doim biz bahona topamiz vaqt yo'q deymiz bilim yo'q deymiz hozir man ishlarimni bitiraman deymizda shunday qilamiz ozgina pullar yig'ib olay keyin nima qilamiz voy deymiz пожар bo'lib qoldida va undan keyin albatta hozir man shug'ullanaman qilamiz deymiz qo'linglarni mana qo'yinglarda faqat ochig'ini gapiringlar nechi marta sizlar o'zinglarga shunaqa so'zlar bergansizlar nechi marta o'zinglarga va'da bergansizlar o'zgardimi hayotinglar natijalar bormi bo'ldi bas do'stlar yolg'on gapirishni o'zimizga bas qilaylik shuning uchun biz olamizda harakat qilamiz harakat qilamizda mana shu holatdan chiqib ketishga man sizlarga yo'l ko'rsataman